Kel qizim, endi sen bilan birga shu uyda maza qilib yashaymiz. Nima deysiz? Qizim deysizmi? Yo'q, sen noto'g'ri tushunyapsan. Hozir hammasini tushuntirib beraman. Tug'maganim aybimmi? Ko'chada bola olib turib boshimga olib kelyapsanmi? Tushuntirib beraman desam eshitmayapsan-ku. Uyingni yelkamni chuquri ko'rdim. Qizim, qaysi parkka olib boring? O, qanaqa park? Akajon, oddiy park. Eshitdim, kelin ham ketib qopti, to'qlikka sho'xlik qilsan de. Mashinani kalitini qo'ygin de, qaqqa borsang bor, yo'qol. Hop aka. Mana mashinangizni puli. Qizim, yur yerga ketamiz. Ha, qayerga kirib ketyapsan? Oyijon, uyga kiryapman. Man seni shu umidlarda katta qilolmadim, a? Mahallada boshimni ko'tara olmaydigan qilib qo'yding. Onajon, hozir hammasini tushuntirib beraman. Yo'qol uyimdan. Man bi haromini ham olib kel. Go'daklikdan boshginamga balo keldi yog'ilib, qo'sha qo'sha judolikdan nido. Do'stim, bitta-yu bitta qizim, gulim senga omonat. Omonatni egasiga chiroyli topshir. Do'stim, mana omonating. Nimamdan kechsam kechaman, lekin seni omonatingdan kechmayman. Sen qabringda tinch yotsang bo'ldi. Sizni-chi? Ha, sizni. Sizga nimadir bo'lsa, haqqingizga xiyonat qilmaydigan do'stingiz bormi? Shu videoni shu do'stingizga jo'natib qo'yinglar. Do'stim, boringga shukur. Ko'ylagimning rangi o'chdi, kafan olib kiysammikin?